Assalomu alaykum. Assalomu alaykum gruppadoshlar. Sotiladigan mana bir dona toza Edilbay ona bolamiz. Bugun yetib keldi. Mana bolasi Qo'chqor. Jonivor o'ta chiroyli bolasi ham mana oq yuzidan. Dumalari ham kelishgan, o'ta chiroyli bolasi ham. Onasi ham hali yosh, bu ikkinchi bolasi, to'rtish jonivor. Xudo xohlasa uzunliklari ham вообще uzun. Onasini bo'yi 85, 85, 86. Bolasiniki ham 70 plus, xudo xohlasa. Bolasi Qo'chqor, onasi ham to'rtish, hali yosh. Xudo xohlasa yana ko'p bola olaverasizlar. Narxlarini ham xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Hamma tomondan bolasi ham o'ta chiroyli. Jonivor. Qo'chqor bolasi. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa kelishtirib beramiz.